Erkin Hoji Muhammad sözü hijobli qizga. Ba'zilar iymondan sira g'am yemas. Kimlar kalimadan yuzin buradı. Boshingdagi hijob sochingni emas. Dunyoni iboga o'rab turadi. Kimlar yetiyotla suhbat qurishar. Senchi Alloh bilan so'zlashasan kim. Tegrangni parilar o'rab turishar. Aysang bismillahir rohmanir rohim. Bilasan xudodan baxtlar so'rashni. Yurmaysan bandadan banduga tiyib. Ibon bilan aytgin hijob urashdi. Oyisha onamdan o'rganganman deb. Oyisha onamdan o'rganganman deb. Yuzingda kulgu bor saqlamaysan ki. Kulguing bir sunnat oftobdir xo'pto. Nomusun oringni saqlaganidek. Oyinang g'ururin saqlasin hijob. Boshingdagi hijob sochingni emas. Dunyoni iboga o'rab turadi. Boshingdagi hijob sochingni emas. Dunyoni iboga o'rab turadi.